Ataylab o'zingni yo'lni bilmaydigan qilib ko'rsatyapsanmi? Yo bu yerga kelib ko'rmaganmisan? Birinchi marta kelishim. Mahliyo Zumrad shu yerda yashaydimi? Qaltis ishga qo'l uryapsizlar. Ishgal chiqsa ayab o'tirishmaydi. Zahrona ichchi qaltis ishlardan qo'rqmaydigan yigit ekansiz. Xaridor oladigan narsasini tanlayapti-ku. Nima qilay, borib tanlashaymi? Kerak bo'lsa tanlashasiz. Hamma narsani bizni bo'ynimizga ilishibdi-ku. Mebel, gilam, pardalar, idish-tovoq. Oyi, bu narsalar qancha turishini bilasizmi? Tagiga yozib qo'yibdi-ku. Zahrona Farhodjonda ko'ngli borligini sezmagan ekanman. Sezsang nima bo'lardi? Zahroni kelin qilarmiding? Voy, yo'g'e. Zahro biz bob kelin emas. Uni ko'zlarida nimadir bor. Tikilib qarasa, etlarim jimirlab ketardi. Maqsad bor, xotin, reja bor. Bir amallab Farhodga tegib olganda o'g'lini yelkasiga minib olardi. Ana undan keyin yiqqan terganimga hujum qilardi. Ha, ketgani yaxshi bo'ldi uni. Qarang. Bu yog'ni o'ylamabman-da. Voy, aytgancha. Endi shu xabarni eshiting. Ranoni roziligini oldim. Roziligini olgan bo'lsang, yaxshi. Lekin hamma xarajatlar o'zimizdan deb bekor aytmanmi deyman-da. Voy, qo'ying dadasi. Arslon izidan, erkak so'zidan degan naqllar bor. To'g'ri. Agar Arslon ham shuncha xarajatlar borligini bilganda, shartta orqasiga qaytardi. Mayli. Men qara. Bitta ochiq qilib qora choy damla. Tur. Xo'p. Ha, limon ham savar. Voy, davlinangiz bor-ku dadasi. Sizga mumkin emas. Nima? Sizni tunagan odam Qudrat ekan dadasi ekanmi? Yaramas. Zebo. Ha, nima oyi? U yoqda otasi tunaydi. A bu yoqda o'g'li opamning boshini aylantiradi. Boplab tepish kerak uni. Aha. Senga tepish bo'lsa, urish bo'lsa, kaltaklash bo'lsa. Qudratjon imoni butun yigit ekan. Uyalib mana otasi uchun kechirim so'rab kelibdi. Kechirmay opa. Zebo. Bo'ldi qil, bola. Yaxshimisan qizim? Doktor chaqiraymi? Qo'llaring muzlabdi. Oyi, ha bolam. Men qo'rqyapman. Nimadan qo'rqasan bolam? Biz yoningdamiz. O'sha voqeadan keyin ko'zim tinib boshim aylanadigan bo'lib qoldi. O'zidan o'zi vahima bosadi. Endi doim shunaqa bo'lamanmi oyi? Yo'q, yo'q, yo'q bolam. Hech ham unaqa bo'lmaysan bolam. Hammasi o'tib ketadi bolam. Bular vaqtincha bolajonim. Ertaga seni doktorga oparaman. Doktorning maslahatini olamiz. Xo'p. Thank you.
Mahliyo, shoshmay. Men bilan gaplashishni istamaysizmi? Istamayman. Ertalabki yigitchi. U menda yaxshi bo'lib qoldimi? Meni kuzatib yuribsizmi? Kuzatishga haqqim bor. Chunki men sizni yaxshi ko'raman. Ertalabki yigit kim? Nima uchun u bilan yuribsiz? Birinchidan, u meni ham qishlog'im. Ikkinchidan, meni tergashga haqqingiz yo'q. Sababi, men siz uchun hech kimman. Shunaqami? Shuhrat aka, men tushunishga harakat qiling. Siz yaxshi yigitsiz. Sizni do'st sifatida hurmat qilaman. Mendan boshqa narsa kutmang, iltimos. Mahliyo, men sizni sevaman. Yo do'stlik, yoki hech nima. Men bunga rozi emasman. Bilib qo'ying. Agar birontasini siz atrofingizda ko'rsam, ayab o'tirmayman. Shoshmang, hali gapim tugamadi. Sizni hech kimga berib qo'ymayman. Faqat meniki bo'lasiz. Bilasizmi? Sizni ko'rib onangiz esimga tushdi. Yordam kerak emasmi? Tinchlikmi? Tinchlik. Sen kimsan? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingiz bo'lsa. Yaxshi, rahmat. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha. Singling qani? Restoranda ishlayapti. Iya, singling restoranda bo'lsa, sen nimaga kelding? Haligi men ishdan bo'shadim, oyi. O'rnimga Maftuna opam ishlaydi. Abroraga xo'jayim bilan gaplashdi. Ertadan opam o'rnimga chiqadi. Yana nima gap, oyi? Tinchlikmi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Zubaydani bugun yana mazasi qo'shdi. Siqilmay oyi. Abroraga aytaman. Yaxshi doktor topib beradi. Zubay ko'rmaganday bo'lib ketadi hali. Ilohim. Ilohim aytganing kelsin bolam. Maftuna opa, sizga ish topdim. Ertaga meni o'rnimga kafeda ish boshlaysiz. Rahmat. Ofitsiantlik qilmayman. Nimaga? Nimagaligini keyin bilasan. Sen kimsan? Nega bizni oramizga tiqilyapsan? Tanimagan odamni sensirash yaxshi emas. Ismim Begzod. Begzodmisan, Shuhratmisan, menga qizig'i yo'q. Yaxshilikcha jo'nab qol bu yerdan. Sizni eshitdim. Endi ofitsiant qiz gapirsin.
Xo'sh, ketaveraymi? Men senga jo'nab qoldim. Yaxshi gapga tushunmaysanmi? Nima quloqing karmi? Men uyga ketishim kerak. Agar xohlasangiz, mashinamda uyingizga eltib qo'yaman. Ketdikmi? Mahliyo sen bilan ketmaydi. Shoshmang Mahliyo. Bir daqiqa. Hozir oramizda paydo bo'lgan tushunmovchilikka barham beramiz. Tushunmadim. Mahliyoni o'zim olib qo'yaman. Tushundingmi? Kechirasiz, ismingizni bilmayman. Bir pas kutib turing. Mahliyoni o'zingiz uyiga olib qo'yasiz. U hech qayerga ketmaydi. Men hozir kelaman. Faqat ketib qolish bo'lmasin. U yigit kim? Tanishim. Shunchaki tanishingizmi? Uni do'st sifatida ko'raman. Lekin buni o'zi tushunmayapti. Meni tinch qo'yishini xohlayman. Tushunarli. Men hozir kelaman. Uyingizga o'zim kuzatib qo'yaman. Ketib qolmang, xo'p? Ha, ketib qolmaganmidingiz? Yana nima deysan? Gapimizni tugatib olamiz-da bo'lmasa. Gaplashamiz, nima? Mahliyoni tinch qo'y. Abla. Ana bo'ldi. U yigit gapga tushunadigan yigit ekan. Menimcha endi sizni bezovta qilmasa kerak. Ketdikmi? Sen meni tushunishni istamayapsan, Zumrat. Siz esa singillaringizni baxtini ko'ra olmayapsiz. Nima? Bu nima degani? Nima demoqchiligimni yaxshi tushunib turibsiz. Zubayda Farhod akaga turmushga chiqmoqchi bo'lganida rosa moddam tutdingiz. Oxir Farhod akani Zubaydadan aytdingiz. Endi Abror akani menga teskari qilmoqchimisiz? O'ylamay gapiryapsan. Mana o'qi. O'shanda nima demoqchiligini tushunarsan. Nima bu? Siz yozdingizmi bularni? Zumra. Nima Zumra topa? Abror akadan hammasini eshitdim. Zulfiya xola, oyimga qo'lingdan kelganicha qizingga sep qilgin deganlar. Nima? Oyim arzimagan lata puttadan qochyaptilarmi? Meni o'shalar az bo'ldimi opa? Zulfiya opa yozgan narsalarga qara. 10,000 dollar. Qani bizda shuncha pul? Oyim qishloqdagi uyimizni sotmoqchi bo'lyaptilar, qara. O'sha uy tuproqqa qo'shilib ketgandan ko'ra sotganimiz ma'qul. Tushgan pul ikkalamizni sepimizga yetadi. Uy sotilar. Biz ham turmushga chiqarmiz. Oyimchi, oyim keyin qayerda yashaydilar, Zumra? Ko'chada qolib ketmaslar? Oyimga ham yashaydigan joy topilib qolar, opa. Nega unaqasan, Zumra? Yaxshi bo'pti. Men shunaqaman. Yeye, Shuhrat aka yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Qani, hech qayeringiz lat yemadimi? Hammasi joyda. Shunchaki qoqilib ketdim. Yomon qoqilmadingizmi? Doktor chaqiraymi? Sizdan bitta narsani iltimos qilsam maylimi? Mayli. Restoraningiz doimiy mijoziman. Mana shu gap oramizda qoladi deb ishonsam bo'ladimi? Bu nesi endi sizga bog'liq. O'zingiz tushunasiz. Bu gap oramizda qolishi uchun bu voqeani unutishga to'g'ri keladi. Unuting. Qiyinmas-ku.
shunchaki unutish qiyinda. Keyin Mahliyona deb Begzoddan kalta yeganingizni eshitsa, oyingiz ham jahli chiqadi. Ha? Mana gap qayerda ekan. Zumrad bilan Mahliyo haqida oyimga ma'lumot yetkazib turgan sen ekansan-da. Men tinch qo'y. Ba, bilganingni qilmaysanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'xta. Ko'z o'ynagini yech. Yech ko'z o'ynagini. Ahmoq bola. Kir ichkariga. Oyi, qayerga ketyapsiz? Qishloqqa. Uyni sotmaymiz, oyi. Iya. Zumratni doktorga ko'rsatish kerak. Menga qara, Maftuna. Senchi, Farhodjonga qo'ng'iroq qil. Kuchliroq bir doktor tanishi bormikan? Shuni so'ragin, bolam sen. Oyi, bo'ptimi? Yaxshimisiz? Men yaxshiman, bolam, yaxshiman. Sen aytganlarimni qil. Singlingni Zubaydani doktorga bor. Tushundingmi? Men ketdim. Yaxshi o'tiringlar, aytganlarimni qilgin. Oyim qayerga ketdi? Qishloqqa. Uyimizga xaridor qidirgani ketdilar. Ko'ning joyiga tushdim endi. Men nima qildim, opa? Sizga ham sep kerak-ku axir. Menga bunaqa sepni keragi yo'q. Sizga kerak bo'lmasa, menga kerak. Qaynonam bir umr onang sep qilmagan deb tana qilishini xohlamayman. Zubayda. Zubayda. Hop. Zubayda. Kimlaring almashtir? Doktorga boramiz. Xo'p. Shuhrat, bo'la qol. Hozir. Kaltam sendami, Shuhrat? Ha, menda. Bo'la qolsin-chi. İyi. Yuzinga nima qildi? Yana qaysi qizni yo'l to'sarlardan himoya qilding? Buni nimasi kulgili aka? Kulayotganim yo'q. Mayli, uzr. Kimning ishi bu? Kim bilan mushlashganimni aytsam nima qilasiz? Borib dabdalasini chiqarasizmi? Ha, boraman. Orani ochiq qilaman. Ukam bo'lsang, jigarimsan, qarab turmayman. Aralashish shart emas. Ular bilan o'zim orani ochiq qilaman. Yuring, ketdik. Alo,
Eshitaman Zumrad. Nima gap tinchlikmi? Ha bolam, zirkish qayerda? O'zingchi, charchamayapsanmi? Yo'q, oya, charchamayapman. Mehnat og'irmasmi bolam? To'g'risi, ko'nikib ketdim, oyijon. Ha. Aytgancha, Mahliyo bilan yarashib oldim. Ha. U meni kechirdi, oya. Voy, yaxshi bo'pti-da. Shu qiz Ranoxonga tortganda. Rano opamga o'xshab, ko'ngli keng, mehri daryo. Soddagina qiz. O'g'lim, qo'yib qo'ymay tur, hozir ikkinchi liniyadan kimdir qilyapti. Alo, eshitaman. Vazila. Voy, assalomu alaykum. Rano opa, yaxshimisiz? Xizrni yo'qlasam bo'lar ekan, Rano opa. Ha. Hozir sizni gapirib turuvdim-a. Bugun uydamisiz? Ha, ha, uyda bo'laman, Rano opa. Tinchlikmi? Qishloqqa boradigan bo'lib qoluvdim. Voy, juda yaxshi bo'pti-da. O'zim kutib olaman, Rano opa, kelavering. Kelavering, Rano opa. Ko'rishamiz. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p, xo'p. Alo. Alo. Alo, Rustam. Voy, Rano opa telefon qildi. Qishloqqa kelyotgan ekan. Yo'g'i, Rustammi? Menda zarur gapi bor ekan. Qanaqa gap ekan, oyijon? Menga qara. Babe. Mahliyo bilan yarashib oldim, deyapsan. Ha, xudo xolasa endi Rano opa bilan quda bo'lamiz shekilli, ha? Nasib, oyijon. Menimcha shunaqa bo'ladi shekilli. İlohim, ilohim, aytganing kelsin. Xo'p, oyijon, men ishlarim bor-da, keyin gaplashamiz. Xo'p, bolajonim. O'zingni ehtiyot qilgin. Bo'pti. Sog' bo'ling. Voy. Quda bo'lsam shunday ayol bilan quda bo'layda. Nega turishyapsan? Zumrad qo'ng'iroq qildimi? Siz bilan kelishgandik-ku, oyi. Rano xolani urintirib qo'ymayman degandingiz-ku axir. Urintirib nima qilibman, o'g'lim? Qizingga mashina qo'shib berasan debmanmi? Yo qizing uchun bir dunyo sep-sidir qilib berasan debmanmi? Oyi. Siz yozib bergan narsalarni olish uchun Rano xolada pul yo'q. Nima qil desam bo'lmasam, o'g'lim? Zumradni beva ayolda uyga olib kelishni istaysanmi? To'y qilishni ham kerak yo'q bo'lmasam. Ikkita qo'shni, to'rtta qarindosh bilan kichkina o'tirish qilamiz. Bo'ldimi? Oyi. To'y qilmaymiz deyotganim yo'q-ku. Rano opa qizini karnay-surnay bilan chiqarishni xohlasa, chiqimiga ham chidasin. Chidamasa o'zi biladi. Assalomu alaykum, Fazilat opa. Ha, keling. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Uydagilar yaxshimi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Bu xohlamasdan so'rashyapsizmi? Har holda ham qishloqmiz, yaxshi emas. Men sizni ko'zingizni ochmoqchi bo'lsam-u. Siz esa mendan arizlab yuribsiz.
Ko'zimni ochmoqchi bo'ldingizmi? Qarang-a. Sizni bir marta gapingizga kirib Gulshan, Rano opadek jannat ayolini dilini og'ritib qo'yganim yetar. Voy. O'zi, meni gaplarim siz ham Rano opa bilan teskari edingiz. Keyin nima uchun o'zingizni chuv uchirgan xotinni jannat deyapsiz? Bu nima deganingiz? Gulshan, tan olaylik, biz Rano opaga nisbatan juda ham adolatsizlik qildik. Rano opa ko'yni keng ayol ekan. Og'ir kunimda meni davolatdi. Tashab qo'ymadi. Kimni puliga davolatdi? Ha, o'zingizni pulingizga, o'zingizni davolatdi-yu. Voy, Fazila topa, shunchalik ham sodda bo'lasizmi? Qaysi kasalxonaga ketyapmiz, Farhod aka? Yangi klinika ochilgan, o'sha yerga boramiz. Qudrat bizni kutyapti. Voy, Qudratga aytdingizmi? Meni doktorlar ishida boshqa tanish bilishlarim yo'q. Aytishga to'g'ri keldi. Qudratga bekor aytibsiz, Farhod aka. Kasal bo'lmaydigan odamni o'zi yo'q. Bundan xijolat bo'lmanglar. Qudrat yaxshi doktor. Nima qilish kerakligini biladi. Opa. Men kasalxonaga yotmayman. Meni o'ylantirib qo'ydingiz, Gulshan. Ha, bu yerda o'ylanadigan narsa yo'q, Fazila opa. Rano opa buzog'ini o'zi rozi bo'lib berganmidi? Yo majburlab olganmidingiz? Voy. Chunki ungildan ayting, Ranoxon, tag'im buzog'im kasofatga aylanib ro'zg'orimni shipshidan qilib ketmasin. Chin ko'ngildan aytyapman. Mingdan ming roziman. Halolis bo'lsin, halolis bo'lsin. Ha, nega majburlab olaman? O'zi rozi bo'lib bergan. Mingdan ming roziman degan, halolis bo'lsin degan. Ana endi o'zingiz ayting. Agar Rano opa o'zi rozi bo'lib bergan bo'lsa, buzoq kimniki hisoblanadi? Meniki. Endi o'zingizga keldingiz. Buzoqni sotdingiz. Rano opa buzoqni puliga o'zingizni davolatdi. A shuma uni jannat xotinligi. Yana meni davolatdi deysiz? Buyog'ini o'ylamagan ekanman. Qolaversa, bu yoqda Rustamjonga qilgan yomonliklari ham bor. Tushunmadim. Qanaqa yomonlik? Voy. Hazibo tosh bilan Rustamni boshiga urmaganda, kasalxonaga tushmasdi. Xo'sh. Kasalxonaga tushmaganda, sho'rlikni tuman markazida tunab ketishmagan bo'lardi. Ha, o'g'lingiz shularni deb bir o'limdan qoldi. Siz esa Rano opani maqtab o'tiribsiz yana. Bu narsalar xayolimga ham kelmagan ekan. Tag'in mendan arazlab yurganingizni qarang. Menga qarang, Gulshan.
Mabodo Rano opada alamingiz yo'qmi? Qiziz bilan o'g'li gaplashib yurganini ha butun qishloq biladi. Bo'ladigan ishi cho'zib o'tirmay, Mahliyoni Fazilatni o'g'liga qo'sh qo'llab berib qo'ya qoling. Qutulasiz, xolasiz. Joyingdan qimirlama, Zebo. Agar joyingdan qimirlasang, mendan ko'rasan. Jim. Indamasang boshingga chiqib oladi bu xotin. O'zingizni qizingiz, ersiz tug'ib shaharda yurganini butun qishloq biladi. Jim. O'chirib o'zingni. Ha, alamim bor. Rano bilan qizi ham qishloqlar oldida meni yerga urdi. Sharmanda qildi. Shuni unutaymi? Ha? Buni hech qachon unutmayman. Sen bular ekanmi? Bo'pti, o'tira qol endi, arazlamagin. Shunday qilib turaverasanmi, o'tirsang-chi? O'tirmaysanmi, Zumrad? Zumrad? Bilaman. Jahling chiqyapti. U yoqda oyimga tushuntira olmayapman. Ularni ham jahli chiqyapti. Ayt, men nima qilay? Seni ko'ngliga qaraymi yo oyimni ko'ngliga qaraymi? Meni oyim ham jahli chiqqan. Haqqudam aytgan narsalarga pulni qayerdan olaman deb o'zini qo'yarga joy topolmayapti. Bu yerda opa meni tinch qo'ymayapti. Men nima qilay, Abror aka? O'zi kim o'ylab topgan bu sep degan narsalarni, ha? Sepsiz ham to'y qilib uylansa bo'ladi-ku? Siz faqat uylanishni o'ylayapsiz. To'ydan keyinchi. Onangiz sepsiz kelinsan deb bir umr turtkilab o'tsinmi meni? Unda gap bunday, Zumrad. Oyimni fe'lini juda ham yaxshi bilaman. Aytganlarini qilmasanglar, to'yga rozilik bermaydilar. Shuning uchun sizlarga pulni men berib turaman. Nima uchun? Oyim aytgan narsalarni sotib olishinglar uchun. Yo'q. Qo'limiz kalta bo'lsa ham, g'ururimiz bor. Oyim bu narsaga hech qachon rozi bo'lmaydi. Unda nima qil deysan, Zumrad? Kutamiz. Oyim qishloqdagi uyimizni sotmoqchilar. Uy sotilsa menga ham, opamga ham sepiga yetadi. Mayli, ketdik? Qayoqqa? Voy, esingizdan chiqdimi? Tilla uzuk sovg'a qilaman deb aytgandingiz-ku? A-a. Uni unutganim yo'q, o'tir mashinaga. Uzuk bo'lsa jon deb olib beraman. Xo'sh, qanaqasidan olamiz Zumradxon? Eng chiroylisidan. Rostdan ham buzoqni Rano opani o'zi rozi bo'lib bergandi. Demak, mol meniki. Hmm.
buzoqni pulini Rana opaga beraman deb shaharga tushdim. Shaharga tushmaganimda meni mashina urib yubormasdi. Gulshan haq. O'g'limni kasalxonaga tushishiga Zebo aybdor. Mahliyo bo'lmaganida Rustamjon zavodda ishlayotgan bo'lardi. O'sha qizni deb o'g'lim ishdan bo'shadi. Rano opa bilan qizlarini deb qishloqda qancha gap-so'zga qoldim. Hatto tug'ishgan singlim ham meni talab tashladi. Eh, men ahmoq. O'shanda nima uchun Rano opani oldiga bordim, ha? Uf. Qayerdan ham keldi shu Gulshan? Miyamda chalg'itib ketdi-ya. Ya kemayam har balo bo'l. Odam podam emas bu. Shohruz. Voy, assalomu alaykum Ra'noxon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Mollaringni olib chiqdingmi, bolam? Ha, mollarimni olib chiqdim. Oying yaxshimi? Yaxshilar. Salom ayt. Xo'p, xo'p. Hayda varış kedi bulan akışlı adam. Şarmandaları, dabbosu ne hamması? Hiç şarmandaları. Ha uyatsız ki bulan hamması uyatıyor. Ha. Ey, gitti ki şarmandaları bulan da maklamız. Akışlı adam haydaş kedi bulan da. Gitti ki hamma uyuyuyor. Bariyle yürüyle, Maftuna, sen köp havatır olma. Men aytdi deysan. Zubaydan ahvoli og'ir emas. Tuzalib ketadi. Ham qishlog'imiz desangiz to'g'riroq bo'ladi. Yashirincha gap poylayotganmi deysiz? Voy. Ro'paramizdagi restoran yonigaki. Ha, keyin o'zing bilan bir gizam ol. Nimaga tinchlikmi? Kelganingdan keyin tushuntiraman. Xo'p, xo'p bo'ladi xo'jayin. Bo'pti.